Men aytaman, bormi, o'yin olmaysan deyman. Ha, Bobur. To'g'rimi? Pele deydi, men Pele deyman. Endi Jaloliddin Masharipov hamma fikrga ham qo'shilmayman. Sababi endi prosta kulgili, kuldim ozgina, bo'ldi, kulib qo'ydim, bo'ldi. O'shaning uchun Masharipov hal unaqa gapga qo'shilmagan bo'lardi. Juda ham ko'p moment bo'ladi. Faqat foydalanish kerak bo'ldi. O'sha mashhurgidek bo'lganda endi 25 dan kam urmagan bo'lardi.